deganing. Mana shuni ko'ring. Qana qo'ychi. Qari sochdagi imijni o'ylab, ana u qanjo tanish ko'rindi. Yana nima gaplar? Ha, aytgancha, Ahad qayamni qanjiq degandingiz-ku. Ana shu so'zingizni qaytarib olmasangiz, u sizni sudga berar ekan. Men tupurgan tupugimmi? Qaytib oladigan odam emasman. Ne bunaqa bo'pti? Aniqlab ko'rdilaringmi? Aniqlab ko'rdik. Uni yana eski PR kasali qo'zg'ab qopti. Hey! Senga aytgan edim doktorga olib borgin deb. Olib bormadingmi? Doktorga olib bordim. Doktor aytdiki, Ahad qayamning kasalini hech qachon davolab bo'lmas ekan. Hatto O'zbekiston jahon chempionatiga chiqa olmaganidek. Bey aka, bir taklifim bor mani. Nima ekan? Ahad qayamni boshiga benzin to'kib sariq sochini yoqib yubormaymizmi? O'ylab ko'raman. Bey aka, uning ustiga sariq rangga ham xaridor chiqib turibdi. Kim ekan u xaridor? Uni yaxshi taniysiz. Zamministrning ikkinchi xotini. Sariq rangni sotib oladigan odam. Hali otasini belida yuribdi.